Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, ekspeditsiyamiz davom etadi. Mana bugun Xorazm viloyati Xanqa tumanida qo'g'irchoqbozlik va qo'g'irchoqsozlik san'atini o'rganish bilan boshladik. Marhamat. Qo'g'irchoq. Darozi mevaram vaqti namozi ber. Endi esa qo'g'irchoqbozlik san'atini ko'rishga tayyormisizlar? Ushbu temir parchasidan san'at darajasidagi pichoqlar yasalishini kuzatamiz. Pichoqchilik hunarini o'zingiz kimgadir shogird tushib o'rgandingizmi? Savolimiz juda o'rinli. Ekspeditsiyamizning endigi manzili Hasanasip tumani. Xorazm xalqida avvallari 25-30 yoshlardan keyin ayollarimiz boshlariga lachak o'raganlar. Ushbu marosimni birgalikda tomosha qilamiz. Hammangiz lachak muborak bo'lg'ay. O'zim bilib keldim to'y bo'lajak.